Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz 9 marshrutni oxirida yangi Ashxobodskida 2 qavatli yarim plan ishi durishunda sotiladi ekan. Zudlik bilan narxi ham chiroyli narx. Bir chetdan tanishib o'tamiz. Toshkent uslubida hurmatli obunachilar, travitellar urilgan, alifallar qilingan. Ya'ni ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Bismillah. Kvadrati 150 metr kvadrat bo'lgan hovli joy. Toshkent uslubida travitellar urib, alifallar qilinib, aynan davraklar ham ishlanib turibdi chiroyli bo'lib. Masalan, proxodlar qo'yilgan polnisti uborka deb chiroylatib beradilar, xudo xolasa. So'qillari pishgan. Hamma o'zi qulay. Gaz va sudan muammo yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Kiraverish yerimizning dalan chetlari gipsokarbondan ishlov berilgan. O'rtasi natijani tayyorlab qo'yilib, plita bilan bosilgan. Kiraverish yerimizning kafellar urilgan, suv tochkalar, kanalizatsiya tochkalar chiqib turibdi. Bu yerimiz radiatorlar qo'yilgan ekan. Bu yerimiz razmendan keladigan bo'lsak, 4,5 metr, 5 metre, unisini 7,5 metr kamida. Ekan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerdan radiatorlar qo'yilgan. Razvedkalar qo'yilgan, shpaklovkadan chiqqan. Dalanimiz ham kichkina emas. Bu yerda spalni joyimiz. Zinalarimiz taxtadan ekan. Bu yerimizning o'rni dimoxod joylari qo'yilgan. Podvalni ega. Xonamiz katta, 4,5x4 spalnimiz. Bu yerimizning oshxonamiz, otopleniyamiz zamonaviy otopleniya, двухконтурный. Yerimiz fartuklar urilgan, hurmatli obunachilar. Podvali. Yerimiz ham kichkina emas, kamida 4,5x6 metr. Oshxonamiz. Yerimiz sanuzel, kafeldan chiqib turibdi, fortishkalar qo'yilgan, suv to'schalar, kanalizatsiya to'schalar polnisi qo'yilgan. Bu yerda yana unitaz, vanna, umumiy kema mashina, hamma ariston to'schalarni tashlab o'tgan. Katalogimiz plastik ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerda bir kichkina bog'cha qoldirganlar. Alman Mustafa. Yerimizning kichkina havo almashish uchun bu yerdaning spit korobkalari polnisti avtomatlar turibdi. Zinalarimiz polni laqlanib turibdi. Bu yerimiz hurmatli obunachilar zalimiz bu. Zalimiz katta. 4,5 metre, 7 metr. Daha 8'e yakınrak. İki ayna qaragan. Hamma o'zi qulay ekan. Bu yerimizni toshga chiqarib, to'shak qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Ha bo'lmasa xo'l bu ikkinchi qavatda. Xo'limiz bor. Tezroq tayyorlab qo'yib. Bu yerda yana bir spalnimiz bor. Spalnimiz ham kichkina emas. 4x3.30. Berimizning 4 metre, 3,5 metr. Hamma o'zi qulay. Gaz va suvdan muammo yo'q, transport bo'yicha muammo yo'q. Maktab, bog'cha hamma o'zi qulay. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Narxini ekranlarda yozib qoldiramiz, hurmatli obunachilar. Buranın mülkü ekan. Doğru gelip üstünde savunması olabiliriz. Hurmatli obunachilar, keyingi videoda görüşguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться, like bosib, salomat.